Bo'lyaptimi Sevimim, qishloqdagi tengdoshim? Zo'r ekan, yoqdi menga. Yurasi kelib qolsa, man senga choy poy qilib bera qolay. Enangni o'g'limanmi sanlaysan? Yur. Yura qoqing. Toshkentchani qachon yodlading? Uxlayotganda yodladingmi? Chala yodlabsan. Nima deb tatib? Kimdir bizga qarab qo'ydimi? Jamila, hech piching olmayaptimi? Zo'r qilib gapiryapsan. Ha? San toshkentchani eshitib, men uyalib ketyapman. Iltimos, gapirma. Ayni biz o'rganib qolganmiz-da. O'li. Voy, Jamila mani liqillabdi-ku. A bu pampulushada bunaqasini faqat Munneftdan topasiz. Ani Muqimiy ko'chadagimi har xil shirinliklar sotadigan? A bu ikkinchi filialida Suimunga ochilgan. Zo'r ekan, qani yeb ko'raychi. Muncha zo'r bu, muncha yumshoq. A bu paxtadek bulutga o'xshaydi-da, dundiqqina. Jamila, Toshkentga kelganingga necha yil bo'ldi? U hafta payshanba kuni keluvdim. Tez seni olib ketayda qishloqqa. Bo'lmasam bo'lka Toshkentchaga yangi lug'atlar qo'shyapsan. Tirininglar. O'zingcha. Qatga deguncha? Qatta? Qatga demaydi, qatga deydi. Qatga. Gadang, ha.